Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi darsimiz fazoda to'g'ri chiziqlar va tekislikning o'zaro joylashuvi. Avval mustaqil bajarish uchun berilgan topshiriqlarni tekshirib olsak. 4 va 5-chi masala. A uchi alfa tekislikda yotgan AB kesmada S nuqta tanlangan. B va S nuqtalaridan o'tkazilgan parallel to'g'ri chiziqlar alfa tekislikni mos ravishda B1 va S1 nuqtalarida kesib o'tadi. Agar A shartida S nuqta AB kesmaning o'rtasi va BB1 barobar 14 cm, B shartida A S ning S1 ga nisbati 3 ni 2 ga nisbatiga teng bo'lsa va BB1 50 cm bo'lsa, S S1 kesmaning uzunligini toping deb so'ralibdi. Yechish. Avval A sini ishlasak, masala shartiga mos bo'lgan chizmani chizib olamiz va berilganlarni yozamiz. S S1 BB1 ga parallel, A S S1 ga teng, ya'ni S kesma AB kesmaning o'rtasi ekanligidan. Demak, S S1 kesma AB BB1 uchburchakning o'rta chizig'i ekan. U holda S S1 o'zi parallel bo'lgan tomonning yarmiga teng, ya'ni BB1 taqsim 2. BB1 ning uzunligi 14 ekanligi berilgan, uni 2 ga bo'lsak 7 cm. B siga o'tamiz. Masala shartiga ko'ra S S1 BB1 ga parallel. A S ning S B ga nisbati 3 ning 2 ga nisbatiga teng. BB1 50 cm ga teng. S S1 ni topishimiz kerak. Masala shartiga mos bo'lgan chizmani chizib olamiz. A S ning S B ga nisbati 3 bo'lingan 2 bo'lsa, A S ni 3K, S B ni 2K desak bo'ladi. Bunda A B kesmaning uzunligi A S plus S B ga teng bo'lganligi uchun 5K ga teng. S S 1 B B 1 ga parallel bo'lsa, demak A B B 1 va A S S 1 lar o'zaro teng bo'ladi burchaklar. Va A burchak umumiy bo'lganligi uchun uchburchak A S S 1 va uchburchak ABB1 o'xshash bo'ladi. O'xshashligidan mos nisbatlarni olamiz. SS1 ni BB1 ga nisbati teng, AS ni AB ga nisbati. Bizda bu joyda noma'lum bo'lgan SS1 kesmaning uzunligini topsak, SS1 barobar AS ko'paygan BB1 taqsim AB. Yuqoridagi qiymatlarni olib kelib qo'ysak joyiga, 3K ko'paygan 50 taqsim 5K. K bilan K qisqarib ketadi. 5 bilan 50 qisqarsa, yuqorida 10 qoladi. 3 ni 10 ga ko'paytirsa 30. Natijada SS1 ning uzunligi 30 cm ekan. 4 va 6-chi masala. Bitta tekislikda yotmaydigan MNOP paralelogram va YK asosli MNYK trapetsiya berilgan. AS PO va YK to'g'ri chiziqlarining o'zaro joylashishini aniqlang. BS trapetsiyaning asoslari MN barobar 45 cm, YK barobar 55 cm ga teng bo'lib, unga ichki aylana chizish mumkin. Trapetsiyaning perimetrini toping. Yechish. Masala shartiga mos bo'lgan chizmani chizib olamiz. Bu yerda MNOP paralelogram boshqa tekislikda, M N Y K trapetsiya boshqa tekislikda joylashgan. Aslida M N O P paralelogramligidan P O ni M N ga paralelligini yozdik. M N Y K trapetsiyaligidan hop M N va Y K ular asoslar, bilamizki trapetsiyada asoslar ham o'zaro paralel bo'ladi. Demak Y K M N ga paralel. Yuqoridagi ikki tasdiqdan, ya'ni 3-chi to'g'ri chiziq ikkita to'g'ri chiziqqa parallel bo'lsa, u ikki to'g'ri chiziq ham o'zaro parallel bo'ladi. PO va YK joylashishi o'zaro parallel ekan. BS bilamizki, to'rtburchakka ichki aylana chizish uchun uning qarama-qarshi tomonlari yig'indisi teng bo'lishi kerak. Demak, trapetsiyada MK va YN yon tomonlar yig'indisi MN plus YK asoslar yig'indisiga teng bo'lishi kerak. 45 ga 55 qo'shsak 100 cm chiqdi. Endi perimetrni hisoblash uchun trapetsiyaning 4 ta tomonini yig'indisini hisoblashimiz kerak.
İkide yan tamamını yığındısı 100, asaslar yığındısı ham 100, demek trapetsiyanın perimetri 200'ge teng boladı. Bugünkü mavzuga dair 5-ci teorema. Agar tekislikte yatmagan doğru çizik, şu tekislikteki birer doğru çizikka paralel bolsa, bu doğru çizik tekislikning özüge ham paralel boladı. İsbot, aytaylik alfa tekislik, A unda yatmagan doğru çizik, A1 ise alfa tekislikte yatgan ve A'ga paralel bo'lgan çizik bolsun. A ve A1 doğru çizikler orqali alfa 1 tekislikni o'tkazamiz. Quyidagi rasm. Ravshanki, alfa ve alfa 1 tekislikler A1 doğru çizik bo'yicha kesişadi. Yani çizmada ko'rinib turibdi. Agar A doğru çizik alfa tekislikni kesip o'tsa, u holda kesişish nuqtasi A1 doğru çizikka tegishli bo'lar edi. Ammo buning iloji yo'q. Çünkü A ve A1 doğru çizikler özaro paralel. Shunday qilib A doğru çizik alfa tekislikni kesip öte olmaydı. Demek A doğru çizik ham alfa tekislikke paralel ekan. 6-chi teorema. Agar bir tekislik ikinci tekislikke paralel bo'lgan doğru çizikten ötse, bu tekisliklerinin kesişiş doğru çizigi ham verilgen doğru çizikka paralel bo'ladi. İsbot. Aytaylik, A doğru çizik alfa tekislikke paralel ve betta tekislikte yotsin, yani quyidagi rasm. B doğru çizik ise alfa ve betta tekisliklerinin kesişiş çizigi bo'lsin. U holda A ve B doğru çizikler betta tekislikte yotadi ve özaro kesişmaydi. Aks holda A doğru çizik beta tekislikni kesip ötar edi. Demek A ve B doğru çizikler özaro paralel ekan. Bugünkü mavzuga dair bir nechta masalalar ko'rsak. 4-u 24-chi masala. A, B, C, D, A1, B1, C1, D1 kubning ve 6 burchakli muntazam prizmaning bir-biriga paralel bo'lgan qirralarini aniqlang. Yechish. Masala shartiga mos bo'lgan chizmani chizamiz, ya'ni kubning chizmasini chizamiz. Xo'p, ko'ramizki, asosdan AB qirrasidan boshlaymiz. AB qirrasiga qaysi tomonlar paralel? Kvadratdan iborat bo'lganligi uchun AB ga CD paralel, yon-yog'i ham kvadrat bo'lgani uchun unga C1 D1 paralel. Yuqori asosi ham kvadratdan iborat bo'lganligi uchun A1 B1 unga paralel. Xuddi shu kabi BC ga AD paralel, A1 D1 ga B1 C1 ham paralel. Endi yon qirralari ham o'zaro paralel, ya'ni AA1 BB1 CC1 DD1 to'rttalasi o'zaro paralel. BC prizmaning paralel qirralarini topaylik. Muntazam 6 burchakda AB tomonga DE tomon paralel bo'ladi. To'g'ri prizmaning yon yog'i to'g'ri 4 burchakdan iborat bo'lganligi uchun DE ga D1 E1 qirra ham paralel bo'ladi. Yuqoridagi 6 burchakda esa D1 E1 ga A1 B1 paralel bo'ladi. Xuddi shu kabi BC ga EF paralel, unga E1 F1 paralel, unga ham B1 C1 paralel. To'rttalasi esa o'zaro paralel. Yana CD ga AF paralel, AF ga A1 F1 paralel, unga ham C1 D1 paralel. Bu to'rttalasi ham o'zaro paralel. Ve yon qirralari ham 6 ta yon qirrasi ham o'zaro paralel bo'ladi. A A1 ga B B1, unga ham C C1, D D1, E E1, F F1 ham o'zaro paralel bo'ladi. Keyingi masala 4 25-chi masala. Ya'ni to'g'ri tasdiqni tanlang debdi. Har birta tasdiqni o'qib chiqamiz. Ha, to'g'ri tasdiqda esa to'g'ri belgisini qo'yamiz. A'si fazoda to'g'ri chiziqda yotmagan nuqtadan bu to'g'ri chiziqqa paralel ko'plab to'g'ri chiziqlar o'tkazish mumkin. Bu noto'g'ri. Chunki fazoda to'g'ri chiziqda yotmagan nuqtadan bu to'g'ri chiziqqa paralel faqat yagona to'g'ri chiziq o'tkazish mumkin.
BS üçüncü doğru çizikka paralel doğru çizikler bitta noktada kesişedi. Bu noto'g'ri, çünkü üçüncü doğru çizikka paralel doğru çizikler ham özaro paralel bo'ladi ve ular kesişmedi. S agar doğru çizikinin iki noktası tekislikke tegishli bo'lsa, doğru çizik tekislikni kesip o'tadi. Bu noto'g'ri. Çünkü iki noktadan fakat bitta doğru çizik o'tkazish mümkün. Bu iki nokta ham şu tekislikke tegishli bo'lsa, bu doğru çizikning o'zi ham şu tekislikke tegishli bo'ladi ve o hech qachon tekislikni kesib o'tmaydi. Aksincha uning ustida turadi. D. Doğru çizik ve unda yotmagan noktadan ikkita har xil tekislik o'tkazish mümkün. Bu noto'g'ri. Doğru çizik ve unda yotmagan noktadan fakat bitta tekislik o'tkazish mümkün. Ye. Fazoda tekislikda yotmagan noktadan berilgan tekislikni kesib o'tuvchi ko'plab to'g'ri chiziqlar o'tkazish mümkün. Bu to'g'ri. Fazoda tekislikda yotmagan noktadan tekislikni kesib o'tuvchi cheksiz ko'p to'g'ri chiziq o'tkazish mümkün. 4-26-masala. A va S nuqtalar alfa tekislikda yotadi. B va D nuqtalar beta tekislikda yotadi. A S, S D, B D, A B, B S va A D to'g'ri chiziqlardan qaysilari beta tekislikni kesib o'tadi deb so'ralibdi. Masala shartiga mos bo'lgan chizmani chizib olamiz. Alfa va beta tekisliklarni o'zaro kesishmaydigan qilib chizsak maqsadga muvofiq bo'ladi. A va S nuqtalarini alfa tekislikka joylashtirdik. B va D nuqtalarini beta tekislikka joylashtirdik. A S kesmani tekshiramiz. A S kesmani o'tkizsak, A nuqta ham, S nuqta ham alfa tekislikka tegishli bo'lganligi uchun u beta tekislikni kesib o'ta olmaydi. Demak, A S kesma beta tekislikni kesmaydi. Xuddi shu kabi davom etib S D ni o'tkazsak, beta tekislikni D nuqtada kesib o'tadi. B D ni o'tkazsak, bu beta tekislikni o'zida yotadi va uni kesib o'tmaydi. A B kesmani o'tkazsak, u beta tekislikni B nuqtada kesib o'tadi. B S kesmani o'tkazsak, u beta tekislikni B nuqtada kesib o'tadi. A D kesmani o'tkazsak, u beta tekislikni D nuqtada kesib o'tadi. Shu bilan darsimiz tamom. Uyga vazifa sifatida darslikning 108-sahifasidagi 4-27 va 4-28-masalalarni ishlashni beraman. Xayr, sog' salomat bo'ling. Assalomu alaykum, aziz o'quvchim. Siz bilan didor ko'rishib turganimizdan bag'oyat xursandmiz. Garvard universiteti talabalariga har doim bir narsa uqtirlar ekan. Agar sen hozir uxlasang, orzularingni tushingda ko'rasan. Agar uxlash o'rniga o'qishni tanlasang, unda orzularingni amalda ko'rasan. Demak, bizning ekran orqali o'tirgan, tomosha qilib o'tirgan o'quvchilarimiz ko, bilimdon, har narsaning o'z me'yorini biladigan o'quvchilardir. Demak, darsimizni davom etamiz. Bugungi ona tili darsimizda publitsistik uslub mavzusi bilan tanishamiz. Avvalo, o'tgan darsimizda berilgan topshiriqni tekshirib olamiz. Biz o'tgan darsimizda Mahmud Sultan hamda O'tinchi chol o'rtasida bo'lib o'tgan suhbat bilan tanishgan edik va shu hikoyat bilan siz ham tanishgan edingiz. Siz ushbu hikoyatni o'qib, xulosa chiqarib hamda unda qo'llanilgan ba'zi so'zlarni ma'nodoshlari bilan almashtirib ko'rishingiz hamda unda hosil bo'lgan tafovutga e'tibor berishingiz kerak edi. Hamda hikoyatdan chiqargan xulosangizni bir jumlada ifodalashingiz lozim edi. Demak, hikoyatda qanday so'zlar mavjud edi? Ajratib ko'rsatilgan so'zlardan chol so'zi. Demak, chol so'zi qari kishi, keksa, mo'ysafid kabi sinonimlik qatoriga ega. Rahmi kelmoq, achinmoq ma'nosida qo'llanadi. Mehnat, mashaqqat, ish ma'nosida. In'om qilmoq, hadiya, sovg'a qilmoq ma'nolarida. Oltin, tilla ma'nosida. Umr, hayot ma'nosida va farmon bermoq, amr, hukm
qaror qilmoq ma'nolarida qo'llanadigan so'zlar edi. Demak, ushbu so'zlarni bir-bir o'rnida almashtirib ko'rdingiz va ular o'rtasidagi farqni albatta sezdingiz. Xo'sh, siz ushbu hikoyatdan qanday xulosa chiqardingiz? O'tinchi cholning donoligi va har bir so'zini fahm-farosat bilan so'zlashi unga nimalar in'om etdi? Bu haqda albatta siz o'ylab ko'ring. Yana bundan tashqari ba'zi bir so'zlar berilgan edi. Biz ushbu so'zlarning ma'nolarini esa lug'at daftarimizga yozib qo'yishimiz hamda ularni yod etishimiz lozim edi. Demak, so'zlarning ma'nolariga e'tibor beramiz. Agar siz ushbu so'zlarni ma'nolarini izohli lug'atdan topgan bo'lsangiz, albatta ularni bir solishtirib ko'ring. Demak, fasohat so'zi. Fasohat bu gapga chechanlik, notiqlik, chiroyli, yoqimli, aniq va ravon so'zlash ma'nolarini bildiradigan so'z ekan. Yukunmoq so'zi. Yukunmoq o'tinib, bosh egib, tiz cho'kib murojaat qilmoq, ta'zim qilmoq ma'nolarida qo'llanuvchi so'z hisoblanadi. Safolat so'zi. Juda yomon, nochor ahvol, abgorlik ma'nolarida qo'llaniladi. Yana bundan tashqari razillik hamda razolat ma'nolarida ham qo'llaniladigan so'z hisoblanar ekan. Va arkon so'zi bu ulug' martaba egalari va amaldor degan ma'noni ifodalar edi. Keyingi so'zimizni tekshirib ko'ramiz. Havza so'zi hovuz, daryo, ko'lga quyiladigan irmoqlar majmui yoki sun'iy ko'l ma'nosini ifodalaydi. Keyingi so'zimiz sirg'oq so'zi seryomg'ir vaqt, yog'ingarchilik ma'nolarida qo'llanadigan so'z ekan. Va keyingisi valaksalang so'zi o'ta ketgan beg'am, beparvo, dangasa ma'nolarida qo'llanuvchi so'z hisoblanar ekan. Mahdud so'zi chegaralangan va atrofi o'ralgan ma'nolarda qo'llaniladi. Demak, ushbu so'zlarimizni lug'at daftarlarimizga qayd qilib qo'yamiz hamda ularni yod olamiz. Aziz o'quvchim, demak, bugungi darsimizda publitsistik uslub mavzusi bilan tanishamiz hamda aynan mana shu mavzuga berilgan birinchi topshiriqni bajarish bilan bugungi darsimizni davom ettiramiz. Davom ettiring usuli asosida berilgan janrlarni davom ettirishga harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Bir e'tibor beringchi, hikoya, roman, drama, g'azal ushbu janrlar qaysi uslubga xos va ushbu qatorni yana qanday so'zlar janrlar bilan davom ettirishimiz mumkin ekan? Demak, qissa, ruboiy janrlar bilan davom ettiradigan bo'lsak, bu qatordagi janrlar badiiy uslubga xos bo'lgan janrlar hisoblanadi. Keyingi so'zlarimiz ocherk, feleton, reportaj, intervyu va pamflet. Demak, ushbu so'zlarimiz publitsistik uslubga xos bo'lgan janrlar hisoblanadi. Qani bir eslab ko'ringchi, pamflet qanday janr hisoblanardi? Demak, pamflet hajviy, tanqidiy, publitsistik janr asar hisoblanar edi. Keyingi qatordagi so'zlarimiz janrlar, demak, ariza, e'lon, dalolatnoma, farmon. Demak, bular hujjatlar edi. Demak, biz hujjatlarni yana tavsifnoma, tavsiyanoma kabi janrlar bilan ham davom ettirishimiz mumkin va aynan mana shunday hujjatlarimiz rasmiy uslubda yozilar edi. Keyingi so'zlarimiz ma'ruza, monografiya, ilmiy maqola hamda darsliklar. Xo'sh, ushbu janrlar qaysi uslubga xos edi? Demak, bilag'on o'quvchilarimiz darrov anglashdi, bu ilmiy uslubga xos bo'lgan janrlar edi. Keyingi so'zlarimizga e'tibor bering. Askiya, gurung, alqash, ya'ni erkalash ma'nosida yoki qarg'ish yoki aytishuvlar. Demak, ushbu janrlar asosan so'zlashuv uslubimizga xos bo'lgan janrlar edi. Demak, aziz o'quvchilarim, har bitta uslubimiz o'z janrlariga ega ekan. Har bitta uslub o'z janrlariga, o'ziga xos bo'lgan xususiyatlariga, o'ziga xos bo'lgan so'zlariga ham ega ekanligini bilasiz. Har bitta
Nutuk uslubu malum bir maqsadga yo'naltirilgan. Bazısı sözlashuv uslubiga xizmat qilsa, bazıları ilmiy uslubga xizmat qiladi. Ya'ni har bitta uslubga xos bo'lgan so'zlarni biz uslubiy betaraf yoki uslubiy xoslangan so'zlarni o'rgangan mavzularimizda tanishib o'tgan edik, yodingizda bo'lsa. Demak, esda saqlang aziz o'quvchim, yuqorida ta'kidlaganimizdek, har bitta nutq uslubi o'z janrlariga ega bo'lishi bilan bir qatorda u o'z qo'shimchalariga, gap qurilishidagi o'ziga xosliklariga ega ekan. Hatto sinonimlar ham ma'lum bir uslublarga xoslanadi. Buni siz bilasiz. Masalan, biror yeringiz og'risa, deylik tishingiz og'risa, xo'p, dori uchun qayerga borasiz? Aptekagami yoki dorixonagami? Demak, so'zlashuv uslubida qo'llaganingizda albatta apteka deb ishlatasiz. Demak, ushbu sinonimlik qatorida apteka so'zining sinonimi, ya'ni dorixona so'zi asosan ilmiy, rasmiy va badiiy publitsistik uslublarda qo'llanilar, apteka so'zi esa asosan so'zlashuv uslubida qo'llanilar ekan. Demak, buni yodimizda saqlab qo'yamiz. Yana bundan tashqari, aziz o'quvchilarim, ba'zi bir qo'shimchalarimiz ham uslubiy xoslangan qo'shimchalar edi. Masalan, kelasi zamonning gay qo'shimchasi bu asosan badiiy uslubga xos bo'lgan qo'shimcha hisoblanar edi. Borgay, kuygay, kelgay va hokazolar. Demak, biz ushbu qo'shimchani so'zlashuv uslubida yoki boshqa uslublarda deyarli qo'llamaymiz. Yoki keyingi qo'shimchamizga e'tibor bering. So'zlashuv uslubida biz gach qo'shimchasini qo'llamas ekanmiz. Xo'sh, gach qo'shimchasining o'rniga qaysi qo'shimchani qo'llaymiz? Borgach, kelgach so'zlari o'rniga borganimdan keyin, kelganimdan keyin degan so'zlarni ishlatamiz. Demak, aynan mana shu ushbu qo'shimchamiz so'zlashuv uslubida qo'llanilmas ekan. Yana bundan tashqari, murakkab qo'shma gaplar ko'pincha kitobiy uslublarda qo'llaniladi. Bu nima degani? Biz qo'shma gaplarni turlarga, bo'limlarga bo'lib o'rgangan edik. Bog'langan va bog'lovchisiz qo'shma gaplar, aralash qo'shma gaplar, murakkab qo'shma gaplar bilan siz albatta quyi sinflarda tanishgansiz. Demak, qo'shma gaplarning ham qo'llanish uslublari mavjud ekan. Ya'ni ko'pincha biz o'sha so'zlashuv uslubimizda asosan tor doiradagi kichik gaplardan foydalanamiz. Va tinglovchiga tushunarli bo'lgan so'zlarni ishlatishga harakat qilamiz. Lekin kitobiy uslublarda, ya'ni ilmiy nutqda ko'pincha biz o'sha o'zimiz bildirayotgan fikrga izoh berishimiz uchun albatta murakkab qo'shma gaplardan foydalanamiz. Buni albatta yodingizda saqlab qo'ying. Demak, publitsistik uslubning o'ziga xos xususiyatlari haqida nimalarni bilamiz? Bilganlarimizni yodimizga olamiz va bilmaganlarimizni o'rganib, yozib olishga harakat qilamiz. Publitsistika. Publitsistika so'zi asl lotincha so'z hisoblanadi va xalq omma so'zlaridan kelib chiqqan. Publitsistik uslub bu ommaviy axborot vositalari uslubidir. Bu uslubning muhim xususiyati asosan axborot berish va ta'sir qilish, soddalik, hammaga tushunarlilik, ta'sirchanlik, adabiy til me'yorlariga qat'iy amal qilishdir. O'rta Osiyo xalqlari tarixida publitsistik asarlarda chuqur ildizlarga borib taqalar ekan. Xo'sh, bu nima degani? Ya'ni Sharq xalqlari publitsistikaga ehtiyoj sezganlar. Ya'ni qanday asarlar publitsistikaga oid asarlar hisoblanadi? Sharq xalqlari adabiyotiga oid bo'lgan Kaykovusning Qobusnoma asarlari yoki buyuk ajdodimiz Alisher Navoiyning Majolisun Nafois, Munshaot, Mahbubul Qulub pantnoma asarlari ham bu ilk o'sha Sharq xalqlari tarixiga, adabiyotiga oid bo'lgan publitsistik ocherklar hisoblanar ekan. Chunki publitsistika yuqorida ta'kidlaganimizdek, xalq uchun, omma uchun mo'ljallangan hamda ta'sir o'tkazish, axborot berishni o'z oldiga maqsad qilib oladigan uslub hisoblanar ekan. Demak, publitsistik uslub davrning eng muhim dolzarb masalalarini o'quvchilarga, tinglovchilarga, tomoshabinlarga gazeta, jurnal, radio, televideniye orqali yetkazish,
Ommani jonlantirish, kishilarning ongiga atrofda sodir bo'layotgan voqealarni singdirish, ularning ijtimoiy qarashlarini shakllantirish uchun xizmat qilar ekan. Chunki o'quvchilar o'sha gazeta jurnallarida o'qigan maqolalar orqali yoki radio televideniyada ko'rgan, eshitgan, bilgan xabarlardan hamma har xil xulosa chiqaradi. Demak, bizni to'g'ri yo'lga yo'naltirib turishda ommaviy axborot vositalarining o'rni, ya'ni publitsistikaning o'rni juda ham beqiyos ekan. Har bir xabarni o'qishingizdan avval e'tibor bergan bo'lsangiz, uning sarlavhasiga diqqat qilasiz. Agar sarlavha juda ham qiziq bo'lsa, albatta bu xabarni o'qiysiz. Sarlavha unchalik qiziq bo'lmasa, demak bu xabarni ham o'qimaysiz. Albatta maqola yozuvchi o'z maqolasiga sarlavha qo'yishga juda ham e'tiborli bo'lishi kerak ekan. Har bir xabarga ta'sirli, xabarning asosiy mohiyatini ifodalovchi sarlavhalar qo'yiladiki, bu hol o'quvchining diqqatini jalb qiladi. Masalan, qonun barchaga barobarmi? Kafolat va'da emas. Chetlatilgan mutaxassis. Tuya ko'rdingmi? Yo'q. Chumchuq so'ysa ham qassob so'ysin. Demak, shu kabi maqolalarga qo'yilgan sarlavhalar albatta sizning diqqatingizni jalb qiladi va ushbu maqolani o'qishga majbur etadi. Shuning uchun maqolaga yozganingizda sarlavha tanlashga albatta e'tiborli bo'ling. Aziz o'quvchilar, publitsistik uslub ham og'zaki ham yozma shaklda ro'yobga chiqadi. Masalan, ijtimoiy siyosiy masalalarga bag'ishlangan bosh maqolalar, fileton va pamfletlar, murojaatnomalar, chaqiriqlar, deklaratsiyalar publitsistik uslubning yozma shakliga mansubdir. Radio va televideniyada chiqayotgan siyosiy sharhlovchilar, notiqlarning nutqlari esa publitsistik uslubning og'zaki shakliga misol bo'la oladi. Demak, biz har ikki xil shakldan ham publitsistik uslubda foydalanar ekanmiz. Aziz o'quvchim, darsligingizda berilgan 5-chi mashqqa e'tibor bering. Unda berilgan matnni o'qiymiz hamda uning o'ziga xos bo'lgan xususiyatlarini tahlil qilishga harakat qilamiz. Ushbu maqola Ma'rifat gazetasida berilgan ekan, diqqat qiling, ushbu maqola qanday maqola ekan. Sanoat rivojida ekologik soflikka e'tibor berish katta ahamiyatga ega. Jumladan, konfet yoki qadoqlangan sharbatlarni oling. Bu shirinliklarni o'rashda foydalanadigan qog'oz, selofan va plastik idishlarni ishlab chiqaradigan fabrikalar ekologiyaga katta zarar yetkazadi. Ammo haqiqiy shirinlik fabrikasi bo'lgan mevali daraxtlarning mahsulotlari vitaminga boy, to'yimli va chiqindiga aylanmaydigan qoplam bilan ajoyib tarzda o'ralgan. Demak, ushbu maqolamizni quyidagicha tahlil qilamiz. Siz quyi sinflarda tahlillarning har xil turlari bilan tanishgan edingiz. Masalan, gap bo'laklari yuzasidan tahlil, morfologik tahlil, so'z birikmalarini tahlil qilish bilan tanishib chiqqansiz. Bugungi darsda esa aynan uslubiy jihatdan matnni tahlil qilishni o'rganamiz. Demak, hozir o'qigan matnimiz qaysi uslubga xos ekan? Avvalo, birinchi mana shuni topishga harakat qilamiz. Uslubni tavsiflash rejasi quyidagicha bo'ladi. Avvalo, uslub nomi keltiriladi. Demak, hozir biz siz bilan o'qigan maqolamiz bu publitsistik uslubda yozilgan maqola edi. Demak, ushbu maqolaning qo'llanish sohasini topishimiz lozim bo'ladi. Demak, bu ishlab chiqarish sohasi ekan. Janri tanqidiy maqola, chunki o'sha hozir o'qilgan maqolada e'tibor bergan bo'lsangiz, selofan va plastik idishlar tanqid qilindi. O'ziga xos so'zlari, sanoat rivoji, ishlab chiqarish ahamiyatga ega. Demak, aynan mana shu so'zlar uslubiy xoslangan so'zlar hisoblanadi va ular asosan publitsistik uslubda tez-tez qo'llanadigan so'zlar hisoblanadi yoki birikmalar hisoblanadi. Xo'p, qanday qo'shimchalar qo'llanildi? O'qilgan maqolada asosan tuslovchi hamda shakl yasovchi qo'shimchalardan foydalandik. Gap qurilishidagi o'ziga xoslik esa asosan odatdagi tartib, ya'ni ega, ikkinchi darajali bo'laklar hamda kesim o'z o'rnida qo'llanildi va asosan axborot darak gap sifatida berildi va ko'proq o'sha bir bosh bo'lakli gaplardan foydalanildi. Chunki
yuqorida ta'kidlaganimizdek, publitsistik uslub ommaga tushunarli bo'lishi kerak bo'lganligi uchun ham biz unda murakkab qo'shma gaplardan foydalanmaymiz, asosan bir bosh bo'lakli gaplardan foydalanar ekanmiz. Demak, siz har qanday matnni aynan mana shunday holatda tahlil qilishingiz mumkin bo'ladi. Aziz o'quvchim, bugungi darsimizda sizga publitsistik uslub haqida ba'zi bir ma'lumotlar berildi. Demak, nimalarni o'rganganingiz haqida quyidagi savollarga javob berish orqali bilimingizni sinab ko'ring. Jurnalist qalamining o'tkirligi deganda siz nimani tushunasiz? Qanday jurnalistlarga havas qilasiz? Siz ham jurnalist bo'lishni xohlaysizmi? O'ylab ko'ringchi, siz gazetxonlik madaniyatiga rioya qilasizmi? Har narsaning ham madaniyati bo'ladi albatta. Demak, gazetxonlik, kitobxonlikning ham madaniyati bor ekanda. Bu haqda albatta o'ylab ko'ring. Blogger so'zini qanday izohlaysiz? Demak, siz ijtimoiy tarmoqlarda tez-tez blogger degan so'zga duch kelgansiz, balki ba'zilaringiz blogerlik ham qilarsiz. Demak, ushbu so'zni siz qanday tushunasiz? Va bugungi kun ommaviy axborot vakillarining nutqi haqida o'z fikrlaringizni ayting. Albatta, bu fikrlaringizni siz yozma, bayon etishga harakat qiling va shu o'rinda blogger so'ziga to'xtalib o'tamiz. Blogger bu blog yurituvchi shaxs. U yuritayotgan blogni kichik gazetaga o'xshatish mumkin. Faqat uning shtatida birgina muxbir blogger bor. U bir vaqtning o'zida ham muallif, ham muharrir, ham sahifalovchi vazifasini bajaradi. Shuning uchun ham u blogger deb ataladi. Aziz o'quvchim, darsligingizdagi 11-sahifada berilgan birinchi topshiriq mustaqil bajarish uchun vazifa sifatida beriladi. Siz gazeta uchun xabar matni yozing. Xabar matniga quyidagi sarlavhalarni olishingiz mumkin. Hayotimdagi unutilmas hodisa, kitobxonlik tanlovi, men xafas qiladigan mashhur inson, o'zi ham, so'zi ham, ishi ham ibrat degan sarlavhalar ostida maqola yozishga harakat qiling. Aziz o'quvchim, bugun sizlarga aytmoqchi bo'lgan fikrlarimiz mana shulardan iborat edi. O'ylaymanki, barcha fikrlarni siz yozib olishga harakat qildingiz va ularga amal qilasiz va keyingi darslarda ham tayyorlanasiz. Shu bilan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar. Sizlar bilan O'zbekiston tarixi o'quv darsligini o'rganishda davom etamiz va bugungi mavzuimiz 2-chi jahon urushining boshlanishi hamda O'zbekistonning urush girdobiga tortilishi. Mavzuimiz rejalari bilan tanishamiz. Urushning boshlanishi, sabablari va xarakteri, Sovet-fin urushida o'zbekistonliklarning qatnashuvi, fashistik Germaniyaning SSRga hujumi hamda O'zbekistonning urush girdobiga tortilishi, O'zbekiston moddiy va ma'naviy kuchlarining urushga safarbar etilishi, hamma narsa front uchun, hamma narsa g'alaba uchun shiori ostida. Aziz o'quvchilar, barchamizga ma'lumki, jahon tarixi o'quv darslari orqali biz sizlar bilan 2-chi jahon urushining boshlanishi, sabablari haqida fikr yuritgan edik. Albatta, O'zbekiston davlati ham aynan mana shu 2-chi jahon urushida o'zining ishtirokini, o'zining ham front orqasida, ham frontdagi ishtiroki orqali juda katta, demak, o'z yordamini qo'shgan davlat hisoblanadi. Albatta, biz buni e'tirof etishimiz lozim. Bizga ma'lumki, 2-chi jahon urushi 1939-yil 1-sentyabrida boshlandi. Lekin bu jarayonga kelish esa 1-chi jahon urushidan keyingi xalqaro maydonda sodir bo'lgan xalqaro maydondagi munosabatlar oqibatida vujudga keldi.
Keling, ana shu jarayonlar qanday kechgani bilan tanishib o'tamiz. 1939-yil, demak 23-avgustda davlat boshlig'i, demak SSR Markaziy komiteti bosh kotibi Iosif Stalinning taklifi bilan Moskvada SSR va Germaniya o'rtasida 10 yil hujum qilmaslik to'g'risidagi bitim imzolanadi. Bu bitim tarixda, demak, Molotov-Ribbentrop pakti hisoblanadi. Bu bitimning o'ziga xos bo'lgan maxfiy bandi ham bor edi. Bu band, demak, SSR bilan Germaniyaning chegaralari o'rtasida joylashgan Polsha davlati taqdiri bilan bog'liq edi. Ya'ni Myunxen bitimi deb ataladi. Maxfiy bandga ko'ra Germaniyaning Polshaga hujumi bilan 1939-yil 1-sentyabrida 2-chi jahon urushi boshlanadi va 10 yil hujum qilmaslik to'g'risidagi shartnomaning kuchi bilan va Sovet Ittifoqini tinchlantirish, shuningdek Stalinning ishonchini qozonish maqsadida Adolf Gitler Polshani sharqiy qismini SSRga, g'arbiy qismini esa o'z hududiga qo'shib olishni kelishib olishadi. 1939-yil, demak 1-sentyabrda Adolf Gitler boshchiligidagi, demak Germaniya davlati Polshaga hujum qiladi. Bu bilan 2-chi jahon urushi boshlanadi. Aynan 3-4 sentyabr kunlari Polshaning ittifoqchilari bo'lgan Antanta bloki davlatlari, Angliya va Fransiya ham Germaniyaga qarshi urush e'lon qiladilar. 2-chi jahon urushi boshlanib ketadi. 17 sentyabrda esa SSR va Germaniya o'rtasida hujum qilmaslik to'g'risidagi bitimning, demak, yuqorida ta'kidlaganimizdek maxfiy bandiga ko'ra, demak, SSR qo'shinlari Polsha hududiga bostirib kiradi. Chunki Polsha 17 sentyabrda mag'lub bo'ladi. Polshani bo'lib olish jarayoni boshlanadi. 19 sentyabr kuni esa Qizil armiya qo'shinlari Vilnusni bosib oladilar. 22 sentyabrda Polshani tormor keltirish to'g'risidagi operatsiyaning sharafiga Sovet va nemis qo'shinlarining qo'shma paradi o'tkaziladi. 28 sentyabrda, demak, SSR va Germaniya o'rtasida do'stlik va chegaralar to'g'risidagi shartnoma imzolanadi. So'ngra Qizil armiya qismlari G'arbiy Ukraina va G'arbiy Belarusiya hududini bosib oladi va ular rasmiy ravishda SSRga qo'shib olinadi. Bundan bilishimiz mumkinki, 2-chi jahon urushi girdobiga dunyo davlatlari tortilayotgan bir paytda Sovet Ittifoqi o'zining hududlarini, chegaralarini mustahkamlash va kengaytirish ishlari bilan mashg'ul edi. 1940-yil iyulida Qizil armiya Latviya, Litva, Estoniya hududlarini bosib oladi va ularni ham, demak, SSR davlati tarkibiga qo'shib oladi. Moldaviya SSR, demak, Avtonom Sovet Sotsialistik Respublikasiga tutash bo'lgan Bessarabiya ham, demak, bu 1-chi jahon urushi yakunlariga ko'ra Germaniyaga berilgan hududlar Myunxen bitimi asosida, demak, yana Sovet Ittifoqiga qaytib keladi. Bularning barchasi, demak, avgust oyida SSR tarkibiga Moldaviya, demak, Sovet Sotsialistik Respublika maqomida qo'shib olinadi. 1939-yil 30-noyabr va 1940-yil 12-martida, demak, Sovet-Fin urushi boshlanadi. Demak, Sovet qo'shinlari Finlandiya hududiga bostirib kiradilar. Urush SSRning qo'shni Finlandiya davlatiga bostirib kirishi bilan boshlanadi. 1939-yil 14-dekabrda SSR, demak, amalga oshirayotgan harakatlari natijasida Millatlar Ligasidan chiqarib yuboriladi. Urush natijasida SSR Viborg shahri va Ladoga ko'li atrofidagi hududlarni ham qo'lga kiritadi. Aynan mana shu urushda ham, demak, o'zbekistonliklarning ishtiroki ko'rishimiz mumkin. Toshkent piyodalar bilim yurti bitiruvchilari bo'lgan diviziya komandiri Tolstov, diviziya shtabi boshlig'i Ruskih, o'zbekistonlik jangchilar Magalov, Tupikov, Utyeshevlar ham mazkur janglarda ishtirok etadilar. Endi esa asosiy urush girdobiga tortilish haqida. Demak, 1939-yilda imzolangan 10 yilga hujum qilmaslik to'g'risidagi shartnomaga faqatgina Stalin
ishonib qolgan edi. Shuning uchun ham urushga hech qanday harbiy tayyorgarliksiz mamlakatni hududlarini kengaytirish va Sovet ittifoqini, demak, tarkibiga kiruvchi milliy respublikalar sonini 15 nafarga yetkazish bilan mashg'ul edi. Ana shunday bir paytda 1941-yilga qadar, demak, Dyunkerk rejasi va Gelb operatsiyalari natijasida Yevropadagi ko'pgina davlatlarni egallab olgan Adolf Gitler endigi diqqat e'tiborini Barbarossa rejasi asosida, ya'ni yashin tezligidagi urush rejasi asosida, demak, SSRni 6 oy ichida tormor keltirish operatsiyasini boshlaydi. Bu 1941-yil 22-iyun tongida shartnomani qo'pol ravishda buzgan holda e'lon qilmasdan turib Sovet ittifoqi hududiga bostirib kiradi. Sovet ittifoqi xalqlari uchun og'ir sinovlardan iborat bo'lgan urush boshlanadi. Natijada mamlakatda harbiy holat e'lon qilinadi. Urush butun mamlakat xo'jaligini, hayotini tubdan o'zgartirib yuboradi. 1941-yil 30-iyunda SSR Xalq komissarlar Soveti raisi va bosh sekretari Stalin raisligida Davlat mudofa qo'mitasining tuzilishi mamlakatdagi butun siyosiy, harbiy va xo'jalik hokimiyatini Stalin shaxsi qo'liga o'tishi bilan izohlanadi. Stalin 1941-yil 19-iyulda SSR mudofa xalq komissarlari, 8-avgustda esa SSR qurolli kuchlari oliy bosh qo'mondoni lavozimlarini egallaydi. Demak, ham siyosiy, ham iqtisodiy, ham harbiy jihatdan mamlakatning yagona rahbariga aylanadi. Uzoq davom etgan urush, ya'ni 1941-yil 22-iyundan boshlangan urush 1945-yil 9-mayga qadar davom etadi. Xo'sh, bu paytda SSRning mustamlakasi hisoblangan O'rta Osiyo davlatlari, xalqlari, xususan O'zbekiston xalqlari urushga qanday hissa qo'shdilar? Chunki urush boshlangan paytda SSR xalqlarini, demak, yagona Sovet xalqi bo'lib birlashishga, urush qiyinchiliklari, urush azoblari, front azoblari xalqlarni birlashishga sabab bo'ldi. O'zbekiston mehnatkashlari ham o'z yelkalariga, ham frontga, ham front orqasidan turib urush uchun juda katta o'zlarining hissalarini qo'shdilar. Ikkinchi jahon urushi davrida respublikada rahbarlik qilgan O'zbekiston kommunistik partiyasi markaziy komitetining birinchi sekretari Usmon Yusupov o'zbekistonliklarni fashizmga qarshi kurashda yakdil, bir tanu bir jon bo'lib kurashishga safarbar etadi. 23-24 iyun kunlari, demak, urush boshlanganidan so'ng Samarqand, Buxoro, Andijon, Namangan, Farg'ona, Nukus va yurtimizning boshqa shaharlarida ko'p ming kishilik mitinglar bo'lib o'tadi. Natijada har kuni frontga ketish istagida bo'lgan yuzlab, o'nlab qo'lida qurol ushlashga yaroqli bo'lgan, yuragida o'ti bo'lgan o'zbek o'g'lonlari tinmasdan arizalar bilan murojaat qildilar. Mazkur arizalarni turli kasbdagi va har xil millatga mansub bo'lgan kishilar, erkaklar, ayollar, yoshlar va keksalar, partiya va partiyasizlar ham bera boshladilar. Arxiv hujjatlarining dalolat berishicha, urushning dastlabki kunlarida respublikaning shahar va tumanlaridagi harbiy komissarliklarga ko'ngillilardan 14 mingdan ortiq arizalar kelib tushgan. Bu, demak, o'zbekistonliklarning naqadar insonparvarligidan, vatanparvarligidan, og'ir kunlarda hech qachon hech kimni tashlab qo'ymasligidan dalolat beradi. O'zbekistonliklar urushning dastlabki kunlaridan hoq, o'zbekistonliklar tomonidan urushning dastlabki kunlaridanoq mudofa jamg'armasi tashkil etildi. Mazkur mudofa jamg'armasiga ishchilar, kolxozchilar, ziyolilar bir kunlik o'zlarining ish haqlarini, kommunistik shanbaliklarda ishlab topilgan pullarni, fuqarolarning shaxsiy jamg'armalarini, qolaversa qimmatbaho boyliklar, davlat zayomlari, buyumlar va oziq-ovqat mahsulotlarini topshira boshladilar. Mana shu jarayonlar aks etgan juda ham ko'p filmlardan ham ko'rishimiz mumkinki, hattoki o'zlarining tilla buyumlarini, shaxsiy buyumlarini ham front uchun, g'alaba uchun
demek faşizmni ustidan qozonladigan g'alaba uchun demek o'zbekistonliklar hadya qilishgan. Urushning dastlabki kunlarida respublika aholisidan 30 million rubllik miqdorida pul, obligatsiya va qimmatbaho boyliklar tushadi. O'zbekiston aholisi urush yillarida mudofa jamg'armasiga jami 649.9 million rubl pul, 22 kilogram oltin va kumush mahsulotlari topshiradi. Bu yordamdan tashqari front orqasida juda katta ishlar amalga oshiriladi. Bejizga Usmon Yusupov O'zbekiston front orqasi emas, aksincha jang maydonidir. Ya'ni mehnat jangi maydoniga aylanadi. Front yaqinidagi shahar va qishloqlardan aholi sanoat korxonalari, muassasalar va boshqa moddiy boyliklarni sharqqa ko'chirib keltirish boshlanadi. Natijada O'rta Osiyo va Qozog'iston respublikalariga evakuatsiya qilingan 308 korxonaning 100 dan ortig'i, demak, O'zbekistonga joylashtiriladi va qisqa muddatda ular ishga tushirilishiga erishiladi. Albatta, bu zavod fabrikalar front uchun harbiy mahsulotlar ishlab chiqaradilar. 1941 yil oxiriga kelib, shunday korxonalardan 50 tasi ishga tushiriladi. Moskva viloyati Ximki shahridan ko'chirib keltirilgan zavod 1941 yil oktyabrida, demak, Toshkent aviatsiya zavodiga aylantiriladi va bu zavod front uchun qiruvchi samolyotlar ishlab chiqarishni boshlaydi. Xalq xo'jaligini qayta qurishga doir ishlarni respublika rahbarlari amalga oshira boshlaydilar. Ular mana shunday qiyin sharoitda o'zlarining tashabbuskorliklarini, o'zlarining vatanparvarliklarini, o'zlarining fikrlariga tayangan holda vatan uchun, ozodlik uchun, demak, fashizm ustidan qozoniladigan g'alaba uchun, demak, safarbar etadilar. Aziz o'quvchilar, keyingi mavzularimizda, demak, o'zbekistonliklarning g'alabaga qo'shgan hissalari haqida kengroq to'xtalamiz. Keling, endi bugungi uyga vazifalarni belgilab olsak. Darslikning 91-betida berilgan izohli atamalarni daftaringizga yozib oling va berilgan savollarga javob bering. Mavzu so'ngida berilgan jadvalni to'ldirib, javoblaringizni tahlil qiling. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda ko'rishguncha salomat bo'ling.